Assalomu alaykum, qadrli YouTube ishqibozlari. Mana bugun 2025-yil 12 aprel sanasi, Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumani, Karsagan mahallasi qarashli adirliklarimiz, qo'ylarimiz mana bu bizda. Mana o't. Bir qarishdan uzun, bir xil joy, bir xil joylari salkam tizzaga keladi o't uzunligi. Mana qo'ylar juda mazza qilib o'tlab yuribdi. Mana bu Surxondaryoni Oltinsoy tumaniga qarashli adirligimiz, tog'larimiz. Mana bu Xo'jaypak dara bu. Xo'jaypak dara bu. Mana bu Qorakamar massivi bu. Qorakamar massivi. Yaylov. Qo'ylarga mo'ljallangan yaylov. Shu yerdan turib video qildik. Layklarni bosasizlar, sizlar поддержка ni qilasizlar. Layklarni bosaversalaringiz, biz mana shunday videolardan ham qilib turamiz. Kommentariyada fikrlaringizni kutamiz. Layklarni bosasizlar. Oldindan kattadan katta rahmat sizlarga. Sog' bo'lasizlar.